2000-yilgacha O'zbekistonda 6000 ta kutubxona bo'lgan. Hozir 250 ta saqlanib qoldi. Ya'ni eng yomon jaholatimiz nima, bilasizmi? Ota onasi o'lgandan xursand bo'lyapti-da, kitoblarni qog'ozini tashlab beryapti. Ilmni xor qilish. Ilmni xor qilib qanaqa qilib yuksalish mumkin? Bo'lmaydi narsa. Ilk kitobida yozib qo'yibdi. Xafa bo'lmanglar, bular juda kuchli gaplar. Va bular osonlik bilan olmadim. Qog'ozni narxini oshganini tualet qog'ozidan bilgan insonlar, o'ylayvering, ular qayeri bilan o'ylashim. Nima millatga aylandi? Kitob sotib o'tiraman-da, qarang. Bir kuni 30 ming so'mlik kitob sotdim. 30 ming. Mana agar баклажка tersam, ko'proq pul topaman. Vagonga chiqsam, ko'proq pul topaman. Yonimda bir ayol o'tiradi. Sal teparoq. Gadoychilik qildida, 1,5 million so'm pul topdi. Undan ham ko'proq pul topdi. Yomon alam qildida. Nimaga, bilasizmi? Degan buni ham keltirib bergan, hammasi kitoblarda yozilgan. Degan aytadi. Insonlar nima uchun donishmandlarga pul bermaydilar u, gadoylarga pul beradilar desa, degan aytadi. Ular ahmoq emas, bilishadi ko'r va kar bo'lib qolishligi mumkinini, gadoy holatiga tushishligi mumkinligini. Lekin ular bilishmaydiki, hech qachon donishmand bo'la olmasligidan. Donishmandliklar ularga alam qiladi. Berishmaydi. Savol berishga qo'rqib qoldim, to'g'risi, chunki mana bergan savol bilan sizni dardingiz uyg'ondi.